Xitoy ko'chalaridan sizlar uchun video. Qaranglar, qanaqa chiroyli, toza. Umuman chang yo'q ekan Xitoy. Вообще не страшно города. Mana biz ham skuterlarda yuribmiz. Bu yerda 70% odam skuterda yurar ekan. Judayam chiroyli go'zalliklar kuzatuvchilarimiz uchun ketyapti. Inshaalloh tez kunlarda. Mana, xudo xohlasa, yangiliklar juda juda ko'p. Mana qaranglar. Вообще zo'r yangiliklar olib boryapman. O'zbekistonga birinchi qo'l, eng ishonchlisi faqatgina bizda. Mana Xitoydan прямой olib ketyapmiz. Judayam chiroyli yangiliklar. Tayyor turinglar. Inshaalloh kuzgilarimizni boshladik. Narxlari ham zo'r bo'ladi. Yangi tovarlar, o'zgacha tovarlar bilan xudo xohlasa tez kunlarda ko'rishamiz. Sizlar uchun zo'r zo'r mana shunaqa троечка lar olib ketyapman, qizlar, qaranglar. O'zgacha go'zalliklar. Прямой Xitoydan birinchi qo'l, eng ishonchlisi, eng zo'r tovarlar sizlar uchun eng zo'rlaridan. Mana qaranglar, shu chiroyli yangiliklar bo'lyapti. Tez kunlarda ko'rishguncha. 它的定位要在 Assalomu alaykum. Mana Xitoydan sizlarga to'g'ri прямой videolar, aziz kuzatuvchilarimiz, judayam chiroyli tovarlar xudo xohlasa O'zbekistonga ketyapti. Inshaalloh tez kunlarda ko'rishamiz. Go'zal go'zal tovarlarimiz sizlar uchun. 然后上面那种 T 恤都是15块钱的， Kuzgi tovarlarimiz chiqqan уже, bu yerda ham chiroyli tovarlarimiz. Mana yozgilar ham. Barcha sizlar uchun birinchi qo'l, o'zimiz прямой Xitoydan olib ketyapmiz, mana o'zimiz sotgan yangiliklardan. 对，就上面。对。 Tez kunlarda yangiliklar bo'ladi. Bizni kuzatishda davom etinglar. Eng zo'rlari sizlar uchun. Комбинезончик lar, уже kuzgilari bular ham. Вообще chiroyli, qaranglar. Mana, Xitoy bozorlaridamiz. Fabrikalardan ham прямой olyapmiz. Inshaalloh hozir tayyor bo'lyapti заказ larimiz. Mana qaranglar, shu chiroyli chiroyli кофточка lar. Уже mana qaranglar buni chiroyliligini. Mana. Xullas, sizlarga zo'r zo'r yangiliklar tez kunlarda bizni kutinglar, kuzatinglar.